Jizzax viloyatining Paxtakor tumani Samarqand qishlog'ida bir haftadirki paxtaga chiqmagan yosh bolalar ayollar yashaydigan xonadonlarni elektr quvvati liniyalaridan uzib qo'yish tadbiri amalga oshirilmoqda. Ana shu qishloqda yashovchi Jasurbek ismli yigitning ozodlikka chiqishi farzandlari uchun nafaqa puli olayotgan ayollarni jazolash tadbiri mahalliy hokimlik va militsiya xodimlari bosh qoshligida amalga oshirilmoqda. Mahalla ko'm, keyin militsiya. Keyin ana xotin qizlar, mahalla xotin qizlar bir balasi bo'ladi-ku. Qo'mtasimiz, shu keyin bitta to'kchi. Shular o'tib ketdi-da. Shu paxtaga chiqmagan uchun. Yo, pasobiyadan paxta chiqaradi-ku. Shu pasobiyadan paxta chiqmagan. Pasobiyadan paxta chiqmagandan keyin uyga shular kelib, to'kni uzib ketgan. Uyga kelib qo'ymaydi. Mahalla ko'rim, elita chiqdi paxtaga. Farzandlari uchun nafaqa puli oladigan jizzaxlik ayollarni paxtaga haydash jarayonini mustaqil o'rganayotgan huquq faoli O'ktam Bardayevga ko'ra, Paxtakor tumanidagi holat viloyatning barcha hududlarida ham birdek kuzatilmoqda. O'ktam Bardayevga ko'ra, ayrim hududlarda paxtaga chiqmayotgan, lekin bolalar uchun pul olayotgan ayollarni jazolashning yanada keskinroq usuli qo'llanilmoqda. Ya'ni bolalarga beriladigan nafaqa pullari qirqib tashlanmoqda. Nafaqa olayotgan, o'sha pasada olayotgan ayollarga mahalla raislari agar paxtaga bironta odam chiqarmasang, pasada puling berilmaydi deb ogohlantiribdi. Yoki debdi, agar o'zing chiqolmasang debdi, bironta odam o'rninga qo'y yoki biron joydan odam topib kelib, pulga bo'lsa ham chiqar, ana keyin pasadangni chiqarib beramiz degan ogohlantirishlar bo'libdi. Jizzax viloyati bo'yicha bu narsalar. Agar chiqara olmasa, nafaqasini bermaydi. Nafaqasi bermaydi ular. Jazosi faqat nafaqa pulidan bermaydi agar chiqmaganlarga. O'zimiz mahallalardan bor, umuman qo'shni mahallalardan bu narsalar bor. Agar o'zini haqqini talab qilib turib oladigan qattiq o'sha turadigan ayollar bo'lsa, ularnikini lekin kesilmedi. Ular kendini bilir. Sal boşluk kitse oldu. Ularda nafakası hem bilmedi. Jizzax viloyat mehnat va aholini ijtimoiy muhofaza qilish boshqarmasi xodimi bolalar ayollarni paxtaga chiqarish uchun majburlash holatlari bo'layotganini inkor qilmadi. Uning aytishicha, bolalar ayollarni paxtaga jalb qilish ishlariga mazkur boshqarma aralashmaydi. Bu ish mahalla qo'mitalari zimmasida. Jizzax hududiy elektr tarmoqlari korxonasini o'zini tanishtirmagan xodimi viloyatning ayrim tumanlaridagi xonadonlar elektr energiyasidan vaqtincha uzilganini aytib, lekin bu ularning qarzdorligi bilan bog'liq ekanini ta'kidladi. Jizzax shahridagi mahalla qo'mitalaridan birining faoli Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda paxtaga chiqmagan bolalar ayollarga nisbatan jazo qo'llanilayotganini inkor qildi. Lekin suhbatdosh bolalar ayollar agar o'zi paxtaga chiqmasa, o'rniga odam chiqarish talabi bo'layotganini rad qilmadi.